Hozirgi kunda viloyatdagi oliy ta'lim muassasalarida 9 ta yoshlar ittifoqi boshlang'ich kengash tashkilotlari mavjud bo'lib, u yerda 93 nafar yetakchi va koordinator faoliyat yuritmoqda. Shunda 54 nafar yo'nalish koordinatorlari bo'lib, Shahrisabz davlat pedagogika instituti yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkiloti yoshlar kengash tarkibida institut yoshlar yetakchisi 6 nafar yo'nalish yetakchilari faoliyat yuritmoqda. Talaba qizlar koordinatorining asosiy maqsad va vazifalari yoshlar daftari, ayollar daftariga kirgan xotin-qizlarni moddiy, ma'naviy tomondan qo'llab-quvvatlashdan iborat. Bundan tashqari institutimizda talaba qizlar o'rtasida kitobxon tanlovlari, sport musobaqalari tashkil etishdan iborat. Shuningdek, yoshlar daftari koordinatori faoliyati davomida ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan talabalarga yoshlar daftari, ayollar daftari va temir daftari beradigan imtiyozlar haqida ma'lumot beradi hamda markaz tomonidan beriladigan imtiyozlarni tushuntirsa. Tadbirkorlik va innovatsion koordinatori kichik biznes va tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi ilk tadbirkorligini boshlayotgan talaba yoshlarga yo'nalish va tavsiyalar beradi. Bilamizki, yurtimizda hozir kichik biznes va xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilar soni tobora ortib bormoqda va mana shu jarayonlarni oliy ta'lim muassasamiz talabalar o'rtasida joriy qilishimiz talabalarimizning nafaqat o'zining shaxsiy bizneslarini yo'lga qo'yishi va ular ta'sirida qolgan talabalarimizda ham o'sha kichik biznes va xususiy tadbirkorlikka bo'lgan qiziqishlarini yanada orttirishiga bir erishgan bo'lamiz. Shu jumladan o'zining salohiyati, bilimi hamda ijtimoiy faolligi bilan boshqa talabalarga o'rnak bo'la oladigan muddatli harbiy xizmatni o'tagan 10 nafar talabaga O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi tomonidan 35% miqdorda, ya'ni jami 25 million so'mdan ortiq shartnoma pullari qoplab berilgan. Bu kabi islohotlar esa yoshlarning vatan taraqqiyotiga bo'lgan daxldorligini yanada oshirishga xizmat qiladi. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Hudud informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.